Xonsaroy. Sifatli va hamyonbop xonadonlar. Hech bir ota qizini zulm ko'rishiga chidolmaydi, ichidan to'kilib ketadi. Lekin o'zi boshqani qiziga zulm qilaveradi. Baqir chaqir qilmaylik, g'urur haqida gapirmaylik, jasorat haqida gapirmaylik. Bular bittasi ham ishga yaramaydi. Chunki u bolalarni bir qo'rqoq onalar tarbiya qilyapti. Arxanjon, achchiq haqiqatlar bor. Onasini kaltaklanib yashayotganini ko'rgan qizlar erta bir kun oila qilarkan kaltaklanishga rozi bo'ladi. Lekin kaltaklanayotgan, zulm ko'rayotgan qizini u holati otani ko'p bezovta qiladi. Vaholanki u otani o'zi tayyorladi qizini unday hayotga. Onasini qizini ko'zini oldida kaltaklab. Qiz nima dedi? Onam kaltaklanardi. Yoki zulm ko'rardi va bunga sabr qilardi. Men ham shunday bo'lishim kerak, deydi va o'zini tayyorlaydi. Lekin hech bir ota qizini zulm ko'rishiga chidolmaydi, ichidan to'kilib ketadi. Lekin o'zi boshqani qiziga zulm qilaveradi. Ha, biror bir zulmni haq etsa, u haqida gapirmayapman. Lekin buni shunchaki ermak qilib o'ynayotganlarim bor-da. Kichkina-kichkina narsalar uchun zulm qilayotganlar bor. Buni nima deydi? Kayfiga deydi-yu. Bekor qolganda kichkina-kichkina narsalarni bahona qilib yo'ldoshini umrini yo'ldoshi, ya'ni umr yo'ldoshi deganda bu gaplarni og'zimizni bir uchidan chiqib ketaveradi, umr yo'ldoshi deb qo'yamiz. Umr yo'ldoshi umrini oxirigacha yo'lda yonida yuradigan odam degan. Har qanday holatda bir-biriga suyanish kerak bo'lgan odamlar ular. Qiyinchiliklardan birga o'tish kerak bo'lgan odamlar. Lekin bu odamlar bir-biriga zulm qiladi. Ya'ni bahona qidirib yurishadi go'yoki. Bu yaxshi emas demoqchiman. Agar biz qizlarimizni jasur. Nega jasur so'zini ishlatdim? Chunki ona jasur bo'lsagina bola jasur bo'ladi. Qo'rqoq ona jasur bolani tarbiyala olmaydi. Jasur, bilimli, haqiqiy, kuchli, ichdan kuchli. Latofatli, latif. Kuchi nozikligida berkitilgan. Aqli jimligida berkitilgan. Tushunyapsizmi? Ovozlari sukunatida berkitilgan. Shunchaki ehtiromidan ehtirom qilgani uchungina bir erkakni haddidan oshmaydigan. Tushuntira oldimmi? Kuchli deganda bilagini kuchini nazarda tutmayapmiz. Yo bir narsa kelganda og'zini boricha baqirib haqini talab qiladigan bir haqida gap ketmayapti. Haqiqiy ma'noda kuchlilik u boshqa bir narsa. Men qizlarimizni mana shunday katta bo'lishi tarafdoriman. Chunki ular millatga sog'lom, kuchli, jasur erkaklarni berishadi. Va ular muammolar qarshisida tik tura oladigan erkaklar bo'ladi. Aks holda qancha u baqir chaqir qilmaylik, g'urur haqida gapirmaylik, jasorat haqida gapirmaylik, bular bittasi ham ishga yaramaydi. Chunki u bolalarni bir qo'rqoq onalar tarbiya qilyapti. Panapasqamlarda, chekka joylarda, qorong'ularda pisib-pisib yuradigan, ovozini chiqarishni istamaydigan, qo'rqadigan chiqarishdan, fikrini ayta olmaydigan, fikrini himoya qila olmaydigan kimdir tarbiya qilgan uni. Tushuntiraldim. O'shaning uchun oiladagilarni o'zaro ehtiromi, ko'p narsani hal qiladi. Bir hikoya bor. Biri shunaqa bo'lib qopti, ya'ni oilasidan doim norozi bo'lib, doim kir qidirib, doim janjal. Ayol ham bir gapdan qolmaydi, erkak ham bir gapdan qolmaydi. Doimiy muammo, ertalab bir muammo, kechqurun bir muammo. Ikkalasi ham yani o'lganning kunidan bir uyga kirib chiqib yashab yuribdi. Shunaqa holatlar bo'ladi hayotda. Bir ustani oldiga boribdi, ustadir ekan, bir ustozni oldiga boribdi.
Bu erkek debdi ki, efendim bu uydagi ahval shunday. Ko'p norozi bo'pti. Nima qilsam bo'ladi boshqa debdi. Endi debdi bu usta aytibdiki, men sizga hozir har xil yo'llarni aytishim mumkin. Bu hayotni tuzatishingiz, boshqa qilishingiz, ayol bilan qanday muomalada bo'lish kerakligini ming xil yo'llar bor. Sinovdan o'tgan, foyda beradigan, lekin uni sizga foydasi yo'q. Nega? Chunki bir oygina umringiz qoldi. Bir oygina umringiz qoldi. O'shaning uchun siz bu haqida emas, boshqa narsalar haqida o'ylaganingiz ma'qul hozir. Ketadigan bo'lib turibsiz deganda endi. Odam muhtasham o'zgaribdi. Tarvuzlari qo'ltig'idan tushibdi. Uyga kelgan, yig'lashdan nari beri bo'lib turibdi. Ayolini oldiga kelib, ayoli yana har kuni o'rgangan, hozir bir narsani bahona qilib janjal boshlashini kutib, unga tayyorlanib tursa, bu odam endi qaraydi, bir oydan keyin bu hayotda har narsa bilan xayrlashishiga to'g'ri keladi, aytdi xonim debdi. Haqingizni halol qiling menga. Yillar davomida yashab kelyapmiz. Ko'p azor berdim sizga. Men haqingizni halol qiling. Ayoli eridagi o'zgarishni ko'rib don qotib qoldi. Endi nima deyapsiz, xo'jam? Siz ham haqingizni halol qiling. Men halol bo'lsin sizga. Men ham ko'p ranjitdim sizni. Aytganlaringizni vaqtida qila olmadim. Deb birdan ayol o'zgarib qoldi. Mumkin bo'lsa endi qahvaltilarda to'polonlar emas, kamchiliklar emas, yaxshi bir narsalarni gaplashsak, shunga o'rgansak deb ertalab qahvaltilarda. Ha, nonushta. Endi nonushtada qahvani tagi. Keyin erkak aytibdi, endi mumkin bo'lsa nonushtalarni birga qilsak. Va u nonushtalarda bir-birimizni ranjitadigan so'zlarni emasda, bir-birimizni mamnun qiladigan, xushnud qiladigan so'zlarni ishlatsak, hayotimizdagi yaxshi bir voqealarni eslasak, deb keyin o'tirib birga nonushta qiladigan bo'lishibdi. Uydan chiqib ota-onasining oldiga boribdi erkak. Otasi bilan halollashgan bo'pti, ko'nglini oldi. Onasi bilan bir shaklda halollashgan bo'pti, ularni ko'nglini oldi. Keyin ko'chadagi do'stlari bilan hamma joyda, ya'ni o'zini bir shaklda o'zgartiribdi. Qilgani ishlardagi xatolar haqida ko'p bosh qotiradigan bo'pti. Ya'ni yashab o'tgan umrini har kuni muhokama qilishni boshlabdi. Hisob kitobini qilishni boshlabdi. Va oilada ham, ko'chada ham, do'st birodarlarning orasida ham hamma narsa boshqacha bo'lib qoldi-da. Jannatga o'xshagan bir hayotni yashashni boshladi. Yerda turib. Uni yaxshiligi ortgan sari ayolni ham yaxshiligi ortib ketyapti-da. Avval qanaqa edi? Uni yomonligi ortgan sari ayolni ham yomonligi ortyapti-da. Ya'ni bahonani qancha ko'p qidirsa, shuncha ko'p topyapti-da. Endi qancha ko'p yaxshilik qidirishni boshladi va shuncha ko'p yaxshilik topishni boshlabdi. Men boyagi ustasi aytgan bir oy vaqt o'tibdi. Qarasa ketmayapti. Bir ikki kunga adashgan bo'lishi mumkin. Usta ham qo'limni ushladi-yu, tomirimda eshitib shunday dedi. Endi adashatdi bu. O'tgan boyagi meni bir apparatlarga sop tekshirgan bo'lmasa, bir ikki kun yo erta yo kech degandek, yana o'tibdi bir ikki kun, yana o'tibdi bir ikki kun, qarasa ketmayapti. Keyin hech bir og'riq yo'q, hech bir nima yo'q. Keyin ustani oldiga boribdi. Usta, usta, menga shunday dedingiz. Qachon dedim senga? Bir oy oldin aytuvdingiz. Bir oydan keyin bu olamni tark etasan dedingiz. Men avliyomanmi? Kim qachon o'lishni biladigan? Bir kuni keladi, hammamiz tark etamiz bu hayotni. Nima bilan, nima muammo bilan kelding o'shanda sen oiladan? Shikoyat qilib keluvdim. Ha, shikoyat qilyapsanmi hozir? Yo'q, hozir shikoyat qilmayman. Bo'pti-da, bordi, yashaverdi. Bor hayotingda yashaver. Ustani ustaligini ko'rmaysizmi? Hammamiz bir kun o'lamiz. Bu oy bo'lmasa, kelasi oy, kelasi oy bo'lmasa, 10 yildan keyin bir oy baribir o'lamiz degan ekan. Ustani aytmoqchi bo'lgan gapi shu edi. O'ladigan odam janjallashib yurmaydi.
Ola degen adam nega janjallashsin ki? O'lmaydigan hech kim yo'q. Lekin buni eslamagani uchun hamma bir-biri bilan nima qilib yuribdi? Janjallashib yuribdi. Oradan yillar o'tib farzandli bo'lishibdi. Xuddi o'sha samimiy, go'zal munosabatni farzandlariga ham qilishibdi. Baxtli bir go'zal hayotni yashab o'tishgan. Nima bilan boshlandi bu? Shunchaki o'limni eslovdi. Hammasi joyiga tushdi. Har qanday asabiy holatlarda, u ishda bo'lsin, u oilada bo'lsin, u ko'chada bo'lsin, boshqa munosabatlarda bo'lsin, har qanday bizni asabiylashtirgan holatda eslashimiz kerak bo'lgan narsa eng birinchi navbatda o'limdir. Hammasi o'sha joyning o'zida iziga tushadi. Dünyanın en yaxshi ruhshunoslarini, psixologlarini olib kelib, sizda asabiy holatingizda shuni tinchlantirib bering, shuni tinchlantirib bering deb hammasi atrofingizda o'rab olib, sizni tinchlantirishga urinib bir soatda erishgan natijaga o'limni eslashingiz bir daqiqada sizni u natijaga olib keladi. Tamam. Eng yaxshi psixologdir o'limni eslash. Bu eslash orqali biz hayotimizni doim nima qilib turamiz. O'zimizga kimligimizni, qayerdan kelganimizni va qayerga ketishimizni eslatish orqali tartibga olib turamiz hayotimizni. Shunaqa. Sog'lik.